Va nihoyat sizu biz kutgan o'sha uzoq, ya'ni sabrsizlik bilan kutilgan 9-turimizga startni berdik, akalar. Hammaga omad tilagan holda, marhamat, ushbu o'yin bilan sizlarni tanishtirib o'taman. Ushbu turimizda sizlarni ko'p kuttirmagan holatda сразу tars turs ma'lumotlarni beraman, qolganini WhatsApp orqali aloqaga chiqib olsangiz bo'ladi. Ushbu turimizda, ya'ni 9-turimizda bir dona birinchi, ya'ni главный prizimiz, birinchi главный prizimiz Chevrolet Cobalt avtomobili, og'ajonlar. Ikkinchisiga keladigan bo'lsak, ikkinchisi ham Chevrolet Cobalt avtomobili bo'lsa, og'ajonim, to'g'risi endi Chevrolet deb o'rganmaganman, hammasi Cobalt xullas. Bittasi ham, birinchisi ham, ikkinchisi ham, uchinchisi ham Cobalt, og'ajon, to'rtinchisi ham Cobalt, beshinchisi ham Cobalt, og'alar. Ushbu turimizda umumiy hisobda 6 dona Cobalt avtomobili bor. 6 dona Cobalt avtomobillarimizdan tashqari главный priz bor bu yerda. Главный prizda 15 ming dollar pullik konverti, ikkinchi главный prizimiz 10 ming dollar pullik konverti. Og'ajon, undan tashqari yana 100 dona 2000 rubllik pullik konvertimiz bor. Кстати, 5 dona 1000 dollardan pullik konverti ham bor, og'ajonlar. Undan tashqari 100 dona yana keyingi turga подарочный biletlari bor. Hammaga omad, hammaga yaxshi kayfiyat. Umumiy biletlar soni 6000 dona bilet ishtirok etadi. Bilet narxi donasi Rossiyadan 1,5 ming rubl, 3000 ga, 3000 ga, og'ajonim, 4 dona bilet olsangiz, 5000 ga naqd 10 dona biletni aksiya plyus bonusi bilan, ya'ni 8 plyus 2 bonusi bilan xarid qilib olishingiz mumkin. Hammaga omad, hammaga yaxshi kayfiyat. O'zbekistondan ham ishtirok etishingiz mumkin albatta. 200 mingga bir dona bilet olsangiz, 400 mingga, og'ajonim, 4 dona biletni oling. Aksiya plyus bonuslari bilan 600 mingga 8 plyus 2 10 dona biletga ega bo'ling, og'alar. Bundan tashqari O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Rossiya, Yevropa, xohlagan davlatingizdan ishtirok etsangiz bo'ladi. Faqatgina pastdagi WhatsAppga salom yo'llang. Yana ham sizga operatorlarimiz доскональный ma'lumotlarni beradi. Bemalol o'yinda ishtirok etaverasizlar. 6000 dona bilet, og'ajonim, bundan 900 tasi подарочный biletlar ochilgan, ular уже to'langan oldindan. Shunday qolgan mana bu 5100 dona biletni tars sotamiz. Sotamizu сразу finalni qilamiz, og'ajonlar. Kimki o'yinda ishtirok etmoqchi, легендарный finalda qatnashaman desangiz, ishtirok etishingiz mumkin. Yana bir bor aytaman, WhatsAppga aloqaga chiqasiz и все, siz finaldasiz. Finalda ham, finaldan so'ng ham har biringiz bilan diydor ko'rish nasib aylasin, og'ajonlar. Hammaga birdek omad, birdek yaxshi kayfiyat. Finalda ko'rishganda ko'rishguncha.